Uf, ketay, to'xta. Uf. Qoram, zo'r, hamma joy ho'l. O, mana shu yerga o'tirib turay, avtobus kelguncha. Yana bir marta darsga kech qolsang, onangni maktabga chaqirtiraman. Butun jirlanayaptim man xonani. Shu vaqtda ustoz. Alo, ha, ustoz. Soat nechi bo'ldi? Ha, 10 minut hozir ichida boraman, darsda boraman. bo'lmasang, maktabga kelib o'tirma. Hop. Ey! Ey! Man o'chir budilligingni. O'zi avtobus o'tib ketdi. Yetmaganiga mana bu tinmayapti ovozi. 85-avtobus o'tib ketdimi? Ha, o'tib ketdi. Vaqtliroq uyg'otmaysizmi? Men kurtkam kiyib oldingiz. Tortay qo'lingni, jinni bo'lganmisan? Bu mani kurtkam. Tavba qildim. Uf. Ey! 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 Tinch qo'yasizmi? Yo'q, bu qanaqa qizsiz siz? Ey, telefonimni ber, olib ketib qolsan-ku. Bu dunyo chalyaptimi? Mani telefonim-ku bu. O'g'rimisiz balo? Ey, odammisan, inson, hozir qolib ketaman avtobusdan, telefonimni ber. Ha, uzr. Ey, telefonimni ber, ey. U joyga kech qolyapsizmi? Ha, maktabga chiqyapman. Yuring, kuzatib qo'yaman. Peshkommi? Nima qilibdi? Ana avtobus kelyapti. Ey, sumkangiz och qolibdi. O'rtog'imga olgan podarkam rasvo bo'ldi. Etigingiz. Ikkinchisi qani buni? Men qayerdan bilaman? Bitta ekan o'zi. Ikkinchisini topmasam bo'lmaydi, oyim o'ldiradilar. Avtobus ketib qolyapti. O, ketadi. Ha, oyi. Etigingni bir poyi uyda qolib ketibdi. Qidirib yurma. Ketdi avtobusingiz. O'chirma shu budilligini, iltimos. Tavba qildim. Boya olib borib qo'yaman deganimda hozir yetib borgan bo'lardik. Uf, nima bo'lsa bo'ldi. Mayli, nasib qilmagan ekan. O'zi har doim oyim aytardilar, nimani ortidan quvsang, o'sha sendan qochadi deb. Bugun kuni bilan avtobus ortidan quvdim, baribir yetolmadim. Mani oyim esa aytardilar. Nimadir saniki bo'lsa, o'z yoningga keladi deb. Ha, mayli, rosa charchadim. Dam olmasam bo'lmaydi. To'g'risini aytsam, mani ham maktabga borgim kelmayapti. Mani ismim Ali, siznikichi? Zarina.